Muammo bachadon yo'qligi, qin yo'qligi. Soxta qin yasash operatsiyaga rozilik bor, to'g'rimi? Uydagilar rozi? Ya'ni agar shunaqa qilsamda, keyin masalan, men bir yildan keyin turmushga chiqaman, uni qasi yo'qmi yoki? Yo'q, hech qanaqa nimasi yo'q. Обычный физиологический sizga soxta qin yasab beriladi. Bizda hozir bu operatsiya qilinyapti O'zbekistonda. Hozircha jinsiy hayot qilish uchun shu operatsiyani bajarsangiz bo'ladi. Ikkita tuxumdonlaringiz yaxshi, gormonlar normada sizda hammasi. Bu yo'l orqali qanday ona bo'lish kerak desangiz, endi hozirgi kunda mana meditsina rivojlandi, bachadonni ko'chirib o'tkazish operatsiyalari bor. Endi bunga sharoit ko'tarish kerak. Hozir birinchi o'rinda jinsiy hayotni tiklash, turmushga chiqish uchun soxta qin yasash operatsiyasini bajarishingiz kerak. Матка m kichkina, uni kattatirib bo'lmaydimi? Рудиментарный. Bo'lmagan. Bu o'sha ona qornida 3 oyligi homila paytingizda o'sha мюллеровый tana deymiz.